Assalomu alaykum hammaga. Manda hozir yana bitta shogirdim ishda o'rganib, уже chizishyapti. Hozir o'zidan so'rab ko'ramiz, qiynalyaptimi, yo'qmi, hayajon bormi, yo'qmi. Qalay, hayajon bormi, yo'qmi? Bor hayajon. Ancha narsani o'rgandingizmi manga kelib? Ancha narsa o'rgandim, lekin baytga o'tirganda boshqacha bo'lar ekan. Hayajonlashar ekansiz. Man chizayotgan paytimda ko'rinishida osonga o'xshaydi. Osonga o'xshab turardi. Birpas o'rganib olaman deb o'yladim, yo'q, kutganimdan ham qiyin ekan. Nimachi, masalan, uyga man ustozdaqa juda qiynayapman uyga sizga vazifalar berib, a? Yo'q, yaxshisiz, baribir tushungansiz. Siz tanlagan nafsda emasman. Rahmat, rahmat. Lekin boshlanishi uchun judayam chiroyli ish qilyapsiz. Siz agar растушёвка qilayotgan bo'lsangiz, eplolmayotgan bo'lsangiz, man aytmoqchimanki, tatuajchilarni ham malakasini oshirishga tayyorman. Bu qizimizni noldan boshlab oxirigacha o'rgatib beryapman. Xudo xohlasa, zo'r master bo'ladilar.